Assalomu alaykum. Mana yangi yuklarimiz keldi. Mana bunaqa вечерний ko'ylaklarimiz keldi. Balshmerka, Velikant bular. Ba'zi bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Mana bunaqa naturalkamiz kelgan. Mana bunaqa chiroyligina. Mana bulardan keldi yangi yuklarimizdan. Toshlar to'kilmaydi, naturalka bular. O'tirgan joyingiz oqarmaydi. Mana bu firma ham yaxshi nimalari keldi. Xaticha firmasi bular. Mana bunaqa ko'ylakchalarimiz keldi. Yosh qizchalarga. Mana bunaqa dvoykalarimiz ham keldi, вечерний. Kelinlarga olyapti. Kelinlar hammasini arzon qilib beramiz. Mana bunaqa jiketchasi bilan ko'ylakchalar kelgan. Ularni ham arzon qilib beramiz. Do'konimiz 8-sektor, 62-do'kon.